Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana hozir bu bizani Mujik o'tkamiz. Mana ko'rasizlar. Nimalardir qilmoqchi hozir. Cho'qimoqchimi mani oldimga kelani. Ha, mana bu qo'layotgan ekan buni. Xo'p, men sizlarga yangi qurilgan uyimiz обзор ini qilib bermoqchiman. Hop. Mana shinamgina uychamiz. Mana bitta tuxum qo'yadigan joylari bor. Mana ikkita. Ikkita tuxum qo'yadigan joylari. Keyin mana bu yoqdan bundoq chiqib borasiz. Yana mana bu yoqdan orqa hovliga o'tasizlar. Mana. Bularning orqa hovlilari ham bor. Mana. Orqa hovlilari ham kattagina. Mana shunaqa deyilmidi? Mana. Dimiqib ketsa mana shu yoqqa chiqishadi. Mana to'polonchilar. Urushib to'polon qilib bir-birini cho'qib. Mana hovlisi bilan hammasi bahorga tayyorgarlik. Mana.